Kasal bo'lmasligi uchun birinchi navbatda oldindan o'sha tibbiyot oliygohida aytishadi, asabga ehtiyot qilish kerak bo'ladi. Hamma kasalliklarni tagida birinchi asab buzilishi, asabni asramaslik, har narsaga siqilish, mana shu ta'sirlanish yotadida. Shuning uchun birinchi o'rinda inson birinchi asabini ehtiyot qilishi kerak bo'ladi. Ruh tetik bo'lsa, ruh sog'lom bo'lsa, ruhiyat albatta tana sog'lomligiga erishiladi. Mani ustozim duo qilganda doim duo qilardi: "Ilohim, ilohim, o'sha yoshimiz katta bo'lib, pulimiz ko'p bo'lganda sog'ligimiz ketib qolmasin", dedi. Men hayron qolaman, faqat shu duoni aytardi. Mana hozir shifokor bo'lib buni tushunib yetdim bu duoni. Juda ko'p kasallar keladi, puli ko'p, millioner, milliarder insonlar keladi, lekin sog'lig'i yo'q. Topgan puli sog'lig'ini tiklashga sarflanyapti. Shuning uchun man mana hozir ham o'zim shu duoni qilishga o'tdim. Inson, iloyim, o'sha puli ko'p bo'lganda, hamma narsadan barkamol, yetuk bo'lganda sog'lig'i ham bo'lsin. Mana shunda eng haqiqiy chin baxtga erishadi. Sizga shunaqa baxt tilayman.